Ummon guruhining sobiq a’zosi Zohid Rixsiyev 2 kun oldin avtohalokatga uchragan edi. U hozir reanimatsiyada jonlantirish bo‘limida hushiga keldi. Bu haqida Sog‘liqni saqlash tashkiloti xabar berdi. Zohid Rixsiyevga bosh miya lat yeyishi, chap yelka yumshoq to‘qimalari lat yeyishi, koma 1-2 darajada tashxisi qo‘yilgan, deydi xabarda. Eslatib o'tamiz, Zohid Rixsiyev 1990 yil 20 mart kuni Toshkent shahrida tavallud topgan. Oilada 2 farzand bo'lib, uning 1 singlisi bor. Zohidning san'atga bo'lgan qiziqishi maktab vaqtidanoq boshlanadi. 10 yoshida san'at olamiga o'zining birinchi qadamini qo'yadi. Ilk ijro etgan taronasi "Qalbimda bahor" deb nomlangan.